Assalomu alaykum, hurmatli Soat Avto kanal obunachilari, do'stlar, sizlar bugun Matiz avtomobilini ko'rsatamiz. Egalaridan kelib turibdi, holati чёткий holatda turibdi. 2012 yilda ishlab chiqarilgan, краска si 100% родной. Yurgan ham oz, hozir ko'rsataman, yurgan ham 80, так, yurgan kilometri 87 ming kilometr yurgan, чёткий holatda turibdi, metan gazlari bor, краска lar родной ekan, orqa oynalar тонировка qilingan, holati чёткий. Yil ham zo'r, pul ham zo'r. Narxina keladigan bo'lsak, do'stlar, 47 million so'm aytib turibdi. Ustida kelishib beradi. Holati zo'r. Ekran pastida egasini nomerini qo'yaman. Bemalol telefonlashib, kelishib olsangizlar bo'ladi. Краска si родной, краска yo'q. Zo'r avtomobillar reklama qilinadi bizlarda, do'stlar. Kelib ko'rishingiz ham mumkin. Mana, holati zo'r. Matiz 3 поршень эконом variantda, do'stlar. 47 million so'm, kelishib beradi. Bemalol telefonlashib olishingiz mumkin. 4 balon ham законный, toza balonlar qo'yilgan yana. Xullas, zo'r avtomobil izlab yurganlar uchun Matiz, videoni Matiz izlab yurganlarga tashlab qo'yamiz, do'stlar.